O'sha hijob bor edimi? O'ziga qosaveramidi, lekin dadasi hijob boradi ekan. Ana jinnilik. Ha musulmon, bolani o'z holiga qo'y, o'ynab kulsin. Ha bizga o'xshab qaraganda boshidan ro'mol tushmas. Yoki guldek davrida hozir qiz bola nima kerak shuni deydi, o'rab chirmab deydi. Guldek davrida maza qilib yurib qolmaydimi deydi. Sassiq kampir bo'lib terilari burishib, odam ko'rsa ko'ngil aynaydigan darajaga borgandan keyin hijob o'ragani Allohga nima kerak uni? Allohdan u hijob o'rayaptimi yoki odamlardanmi? Hijob Allohdan o'ralmaydi, odamlardan o'ralinadi. Allohga nima kerak? Bujmayib qolgan turshakdek bo'lgan holingda keyin oftobda qolgan qoqidek bo'lgan holingda hijob o'raganing Allohga nima kerak keyin? Yoshligingda hammani fitnalar bo'lganidan keyin, umringni gul davri nafsingga da uni mana shunaqangi qoqidek bo'lib turshak bo'lgan davri Allohgami? Tilga idan qismatun diza, axir bu adolatsiz taqsim-ku.